Анча харакат қилдим, бу қанчиқди, бу ифлосди, бу ярамасди. Sizlarga ko'rsatmaslikka va efir qilmaslikka. Hozirda TikTokdagi yaramaslar, ifloslar, qanchiga chiqib ketgan, tarsillab yorilib yotgan badanini ko'rsatadigan ayollar va orsiz, g'urursiz o'zi musulmon erkak bo'lib turib, o'zini singil opa-singillarini yechintirib, bananlarni og'ziga tiqib o'yin qiladiganlar. Sanlar bugun diqqat bilan eshitasan bu efirda. No ishonlaring, har bittang o'sha publikaga o'ynayman, zigizda bo'laman deydiganlaring bir kun emas, bir kun kundan chiqib ketadi hammangga. Xullas, hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Nasim Xolov, kanalimga xush kelibsizlar. Oldingi, ya'ni yoshligimizni eslab, bundan keyin kechasi ko'chada efir qilishda davom etkazamiz. Так, bugungi mavzumiz do'stlar, hozirda TikTokda ko'tarilaman deb, ya'ni podpischi yig'aman, hammaga taniqli bo'laman, zvezda bo'laman deb ko'tlarini likillatib, ba'zi asboblarini butun o'zbek yigitlari bilan haqorat qiladigan ekrandagi mana shu qiz haqida gaplashmoqchimiz. Da, bu qiz surishtirdim, polni hamma informatsiyalar yetib keldi, shu bu Qozog'istonda, Shimkentda maktabga borib, o'sha yerda tug'ilganmi, yoki tug'ilmaganmi, xullas o'sha yerda tarbiya olgan. No. Buni ota-onasi o'zbek. Ya'ni yo otasi yo onasi o'zbek. No, o'zbek zabonida hozirda TikTokga chiqib, butun o'zbeklarga, o'zbek yigitlariga haqorat qilib, ya'ni o'zini stvolini, hatto o'ziga bo'lmagan stvollar bilan otib tashlayman deb ko'pchilik haqorat qiladi. Da, bu qiz bilan men to'g'risi primo efirga qo'shildim. Bu qizga tushuntirmoqchi edim, shu sen bu ishing bilan ko'tarila olmaysan. Ya'ni butun o'zbekni, o'zbek millatini haqorat qilishga seni birinchidan haqqing yo'q deb. Da, yerda kommentariyada yozgan har birta inson yozdiki, shu sen agar tatar bo'lsang yoki boshqa millatga bo'lsang, o'zbek tilida gapirma. Chunki seni o'zbek zabonida bu qilgan efiringdan butun dunyo ko'ryapti. Ya'ni butun o'zbeklarni sen sharmanda qilyapsan deb. Ta, buni tarafini oladigan ba'zi bir qo'pol qilib aytganda tuzukchalar ham bor ekan. Shuda endi qanday tushunsam bo'ladi? Yoshi 18 yoki 20 ga to'lgan bolalar tarafini olib yuribdi. No, bu qizga meni yomonligim yo'q hech qanaqa. No, bitta narsani tushuntirmoqchiman. Hurmatli ota-onalar, agar sizlarning qizlaring addelni qayerdadir yashasa yoki qayerdandir ajrashganda, bitta o'g'li bilan qolib ketgan yoki umuman qo'pol qilib aytganda o'sha ro'zg'orini addelni qilib bergan bo'lsalaring, no surishtiringlar. Qanaqa ahvolda yashayapti? Buni virtualni dunyosi qanaqa? Hozirda bilsalaring kerak, menimcha hozir 80 yoshli insonlar ham uyida internetda, ya'ni Wi-Fi da ulab internet ko'rishadi. Lekin da hozir hayotimizga kirib kelgan bu internet degan balo hozir har kuyga solyapti. E'tibor berayotgan bo'lsalaring, Rossiyadagi qaysidir bir kazzob pasrennik, qaysidir bir o'g'ri, to'g'rilarni hech bo'lmaganda yo bir kunga yo ikki kunga topayapmiz. Ya'ni bizlarda celli komandamiz. O'sha obunachilarimiz, yuristlarimiz yoki umuman boshqa ko'cha deymizmi, ichkari deymizmi, tashqari deymizmi? Komandamiz juda ham kuchliligini menimcha hamma bilsa kerak. No, hozirda men случайно kirib qolyapman o'sha qizni, ya'ni o'zbek zabonida gapirayotgan qizni efiriga kirib qoldim. No, u yerdagi bolalarni yozayotgani, so'kayotgani, butun o'zbeklarni haqorat qilib, izdivassa qilib o'tirganligi menga tegdi. Menimcha любой odamga ham bu narsa tegadi. Lekin hozir u bolani u ayolni, o'sha u qizni men hozir konkretni adresi bilan, o'sha manzili bilan aytadigan bo'lsam, erta ko'cha kuyida bironta o'zbek ushlab olib turib, o'zini ori g'ururi kelib turib, ya'ni bironta musulmon inson bir nima qiladigan bo'lsa, erta aybdor bo'lishni xohlamayman. Ya'ni bu oxirgi ogohlantirishim bo'ladi. O'sha hozirda men innamayman, boshqa kishi gapirmaydi, teginmaydi, bir manjalaqi deb innamay o'tib ketadi. Lekin kun keladi, qaysidir bir inson o'sha oxirigacha ishini oboradi.
Prinsipi bilasizmi, bizga farqi yo'q, imini o'zbek bo'lishi yoki tojik bo'lishi yoki qirg'iz bo'lishi. Qozog'istondan bo'lib turib, qozoq o'zbek zabonida gapirib, o'zini musulmonman deb turib, lekin biz o'zbeklarni, erkaklarimizni, o'g'il bolalarni haqorat qilishiga biz yo'l qo'yib bermaymiz. Menimcha yetarli bo'lib qoldi hamma narsa. Sog' bo'lasizlar.